Hindistonda Boburizoda Shohjahon tomonidan suyukli rafiqasi xotirasiga bunyod etilgan Toj Mahal erkakning ayoliga muhabbati sifatida butun dunyoga mashhur. Biroq yurtimizda ham sultonlar, amirzodalar, badavlat insonlar tomonidan o'z rafiqalari sharafiga bunyod etilgan imoratlar juda ko'p. Biz ulardan birining qarshisida turibmiz. Gap Buxoro shahri markazida joylashgan Nodir Devonbegi madrasasi haqida bormoqda. Bu inshoot 17-asr boshlarida Imom Qulixon saroyida moliyaviy ishlar vaziri lavozimida faoliyat yuritgan Nodir Devonbegi tomonidan suyukli rafiqasi uchun qurdirilgan. Nihoyatda aqlli, zehni o'tkir bo'lgani sabab Imom Qulixon Nodir Devonbegiga o'z qizini uzatadi. Lekin ular uzoq yillar farzandsizlikdan aziyat chekishadi. Ayolining bizdan keyin na bir farzand, na bir xotira qolmaydi deya o'ksinganiga chiday olmagan Nodir Devonbegi o'z rafiqasini xursand qildirish uchun mazkur binoni bunyod ettirgan ekan. Hozir biz bugun Jizzaxdan Buxoroga mehmon bo'lib keldik. Bu madrasa meni e'tiborim tortdi. Buni Nodir Devonbegi o'zini rafiqasi uchun qurdirgan ekan. O'sha qadimda ham ota-bobolarimiz ayolga qanchalik hurmat ko'rsatishgan ekan, bundan juda xursandman. Nodir Devonbegi mazkur madrasa qurilishida o'z sohasining peshqadamlari sifatida nom qozongan usta me'morlarni yig'adi va Ko'kaldosh madrasasi oldida hovuz, xonaqoh va madrasa bino etishni buyuradi. Shunday qilib 1620-yilda hovuz va xonaqoh quriladi. Bu hovuz shahardagi eng katta hovuzlardan biri bo'lib, chuqurligi 5 metrdir. Shohrud arig'i bo'ylab yursangiz, chap tomonda xonaqoh va o'ng tomonda 1622-yilda barpo etilgan, biz sizga hikoya qilayotgan Nodir Devonbegi madrasasi joylashgan. Ular orasida esa hovuz bunyod etilgan. Madrasa va xonaqoh o'rtacha kattalikda oddiy shaklda qurilgan bo'lsa-da, hovuz, xonaqoh va madrasa, ya'ni labu hovuz ansambli birgalikda ajib salobat va go'zallik kasb etadi. Madrasaga kiraverishda darvozaning yuqori va yon qismlarida nafis mozaika yordamida quyoshga intilayotgan afsonaviy semur qushlari mohirona aks ettirilgan. Imorat qurilishi tugagach, Nodir Devonbegi o'z rafiqasini sayrga olib chiqadi va inshoot oldiga olib kelib shunday deydi: "Siz menga bizdan keyin kim va nima qoladi degan edingiz. Bizdan keyin yaxshi nom va bir benazir gavhar shamchiroq qiymatida bunyod etilgan mana shu go'zallik qoladi." Nodir Devonbegi haq edi. Asrlar oshsa hamki, mazkur imorat muhabbat timsoli sifatida ardoqlanib kelmoqda.